Assalomu alaykum azizlar, navbatdagi velosipedimizni akamizga savdolashib berdik. Manga yaxshi bu. Aslida o'tirib olish. Manga balandroq aka. Rabenik firma. Necha tushirib ozgina. Gapani masalasi. Ta'limi shular. Ancha baland ekan, ha, ega, rola. Nechadan tushirib bering aka. Foydasi shunaqa. O'tirib olib yurasiz. Yoqsam man yetmadim. Xo'p, akalar, assalomu alaykum. Yana bir bor velosipedlarimiz ajoyib turlari bor. Apparat qismini aytgan viloyatingizga, shaharingizga chiqarib beramiz. Oldi generator, нержавейка, спица, qasqon, швабрин, покрышка mana navbat bilan bitib chiqyapti. Yevropa davlatlarida ishlab chiqarilgan, Germaniya, Angliya, Fransiya. Mana Schwablin Plus deb yozilgan 7 ta скорость li oyoq tormoz velosipedimiz. Спица larigacha нержавейка. O, bu velosipedimizga 4 yil garantiya beramiz. Kimga qiziq bo'lsa, aloqaga chiqinglar. Velosipedlarimiz ko'p, hamma turidan bor. Mana ajoyib цвет deganlarga ajoyib цвет li velosipedimiz. Yangi tayyor bo'lib chiqdi. Bu ham нержавейка, спица, qosqon, generator. Hop, qulupchalari bor, 3 ta скорость li, 28 размер. Bunisi Gollandiyada ishlab chiqarilgan, buni ham hamma yo'q, родной, toza velosipedimiz. Xullas, qo'ng'iroq qiling, gaplashamiz, arzon qilib beryapmiz. Har bittasi narxini aytsak, endi bir xilga ahli yetmagan befarosatlar qimmat bo'ldi, u bu deydi. A yaxshi narsa qayerda arzon bo'lgan? Mana akamizga ham savdolashib, savdolashib, aylanib yurib kelib oldilar, yaxshi pulga oldilar. Arzon olmadilar, qimmat oldilar. Bizda arzonlari ham bor, mana ulari bor mana. 1 million 200 ming so'm. Bunisi 1 million 100 ming so'm tayyor bo'lyapti. Velosiped ko'p, mana полный нержавейка bu ham. Gerkules, Gerkules. Mana. Kimga qiziq bo'lsa, shu velosipedimizni ham mana yangi holatligi. Bu velosipedimizga ham 3 yil garantiya beramiz. Mana Gerkules. 1 million 600 ming so'm. Turishgan holatlari mana. Bemalol murojaat qilinglar, cheklanmagan miqdorda aytgan velosipedlaringiz bor. Mana shu holatda keladi, ustalarimiz chiqib, chiqarib, ipidan joyiga qotilib, damlab tayyorlashadi. Gelib сиденье mana. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Kimga shunaqa velosipedlarimiz kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilinglar. Doim sifatli, yaxshi velosipedlardan beramiz.